Hamaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men Jamol Ochilov. Hurmatli tomoshabinlar, Toshkent viloyati Toshkent tumani Rahbarobod mahallasidamiz, O'nqo'rg'onda. Mana shu yerda mana sizlarga yetuk bo'g'oz sigirlarni ko'rsatib o'tamiz. Puli arzon mollar hammasi mana. Kelib ko'rib, yedingizni sog'ligini sinab ko'rib o'qitasizlar. Bugun 26 may haftaning chorshanba kuni mol bozoridan chiqib, mana bu yerdan sizlarga narxlarni ko'rsatib o'tyapmiz mollarimiz. Narx bilan tanishib o'tasizlar mana. Sifatli mollar va arzonroq qilib beray ekan ukamiz. Dilmurodjonning mollari bu. Kelaverasizlar. Like bosib qo'yasizlar, kanalimizga mehmon bo'lsangiz, qizil patta sekund ukasini bosib, qo'ng'iroqchalar jalb qilsa, videorolikni boshladik. Hurmatli tomoshabinlar, videorolikni boshladik mana. Bular hammasi bo'g'oz. Bo'g'oz. Hammasi bo'g'oz ekan mana. Mana shundan boshladik mana. Bunisi nechinchi xorim bo'g'oz? Bu molimiz mesni rossiyaga chatishgan qalovda. Aha. 3-chi qoringa 7,5 oylik bo'g'oz. 3-chi qoringa 7,5 oylik bo'g'oz sifatli mol. Pashti yana 1,5 oydan keyin tug'ib beradi sizlarga, xudo xolasa. Oladigan bo'lsangiz. Nechta sutga berasizmi? Bu oldingi bo'g'ozligida 15 ta 16 ta bergan. 15 16 litr sut beraveradi. Yaxshi boqsa. Yeshiga qarab. Bu hozir dala sharoitida boqilgan. Endi mana yemga tushdi. Endi sal o'zgarib, sal bu mol bo'g'oziga semirib olsa mana shu chiroyli mol bo'ladi. 1,5 oyda ishlari yaxshi. Yaxshi boqadigan bo'lsangiz 1,5 oyda ham pulli bo'ladi, ham semiradi, bolasi ham tug'ib beradi, xudo xolasa. Hozir ishlari ham zo'r. Hozirgi paytda mollar rasa tushdi narxlari, to'g'rimi? Sog'ilmaydi mana. Yuvosh. Hozir kim mol olib qo'ysa ham lekin yutay degan davrda, sababi narxlar tushdi ancha. Bozorda ham mana ko'rib turibsizlar, hamma joyda narxlar tushdi. O'shanga qarab ishni qilaverasizlar mana bu odamda hali mol olib pulli bo'laman deganlar. Nechi pul so'radingiz buni? 14 million so'raganmiz unga. 14 million so'm. 3-chi qorin. 7,5 oylik bo'g'oz. Soskalari butun. 5 shov ayoqolni baylamasdan bemalol sovuramiz. Yuvosh. 15 litr sutiga berasiz. Shunaqami? Yaxshi bo'lsa undan ham ko'p berishi mumkin. Bemalol sovuraveradi. Bu molimiz zo'ridan mana. Bunisi nechinchi qorin bo'g'oz? Bu ham 3-chi qoringa bu 8 oyga yaqinlashgan bo'g'oz. Bilinib qopti bolalari. 7 oydan oshgan mana o'zi bo'lsa. O, tiral turibdi bolasini. Bu ham boylanmasdan sotildi. Qimillab turibdi bolasi. Eski mesni zotlardan bu shu. Zo'r mollardan degan. Buni nechta sutga berasiz buni? 22 ta bergan endi. 20 litr, 22 litr beraveradinga. Juda katta mol ekan lekin, 4 burchakkina. Tishlari ham butun bosmagan. Aha. Yuzlari chiroyli ekan mana. Yuvosh. Yosh narsa, 3-chi qorin. 3-chi qorinni endi tug'adi, to'g'rimi? Ha, 3-chi qorin. Bu ham yuvosh naqa bo'ladi. Aha, 3-chi qorinni endi tug'adi. Bo'lsa ham bo'ladi, rushnoy ham, qo'lni ham sovuraveradi. Buni necha so'm so'rayapsiz? Buni 18 so'rayapman. 18 million so'm, ha? 18 so'rayapman. Yana kelishtirib beriladi. Yana o'tib beradi. Juda katta mol lekin. Vodiylarga, chetlarga, mashinalar ham gaplashib, yo'llarga ham yordam qilib, mashinalar ham beriladi. 18 million kam bor so'rayapsiz. 7,5 oylik bo'g'oz. Bu molimiz ham sifatli mol, yoshidan. Bu ham shu 3-chi qorin bo'lsa kerak. Bu 4-chi qorin. 4-chi qorin. Yillari rasa katta bu molni. To'g'risi ana ko'ring. Bu molimiz 4-chi qoringa bo'g'oz, mesni paroda bu. 17 ta 18 ta sog'ilgan. Endi yillashib boshladi. Bu zaholisi 20 kun bir oyda bor. Tug'ading. Ha, endi mana oldidan yillashib boshladi. Yaxshi sut beradi bu, lekin mana shu 17-18 ta beradi. Bu bitta mashina. Yelini rasa zo'raygan, bu bitta sog'ib. To'lisi zo'r bo'lib ketadi. Bu necha pul? Xo'p. Buni 17 so'raymiz. 17 million. 17 milliondan o'tib berasiz. Yaxshi mol. Ko'zlar butun apparatgan tushiradi, rushnoy ham sog'ilaveradi. Yuvoshning. Yuvosh. Mana shunaqa gaplar. Tayin va tayin molimiz ham bor beraman. Bunisi ham bo'g'oz. Bunisi ham yetuv bo'g'oz. Aha. Bunisi 4-chi qoringa 8 oydan oshgan, 9 oylik bo'lib qolgan. Aha. Shu bir mana oldidan uji yillashib boshlagan. Yilini sekin sop kelyapti. 4-chi qorin deyapsa? 4-chi qorin. Aha. Bular men sal mana bu turib dalaga aylantirib olib chiqib yurilgan mol. Ulardan molga gap yo'q. Puli qancha endi? 12 ta 13 ta bergan. Oldingisida. Aha. 4-chisiga bo'g'oz. Hozir bir oy 20 kun nari bersa tug'ib beradi.
Yetti başlayarız zor ekan lekin. 15 yarım milyon som so'rayapsiz. O'tib beramiz. 15 yarım milyon som yana qiziqqanlarga. Yaxshimi olgan lekin, yetti başlayarız zor. Dalalarga ham bemalol yuradim, naqani havosi suvlagan o'kaprizni emas. Ha, bu suyagi buzuq, chiroyli olgan lekin. Bitta semirsa agar bu asa ko'zga tashlan lekin mol bo'la. Qancha dedingiz? 15 yarım milyon kam oldu. 15 yarım milyon som ha bu? 15 yarım milyon som agan. Ulaşçı özümüzde dalede çıkıp yürüdü çıkıp kaldı. Dalede bir moral yürüdü attı onu. Ustalar yani loy bulup durdu. Ağzı kırgan ağız köçeden. Bu oldu. Sipati yap yok. Tabi ne oldu attı ayaksı bana. Bu yavaş şekiller ya bu yazılır. Birinci parınca bitti tutan ikincisi yeni boğaz ona. Aha. Burası siski parınca. İkinci parınca boğaza gene bu. Yavaş. Bu yeti bu. Aha. Yo'q boshlandi. Endi oldidan yelilash boshladi. Nechta suv bu? Bu endi birinchisi 12 ta bergan. 12 litr. Ha. Ko'p edi ani. Tishi to'r kurak. To'r kurak tish. Hali xunajin. Hali xunajin to'r kurak tish. Pullar. Xo'p. Buni pulini 15 million so'raymiz, o'tib beramiz undan ham. 15 million so'm kam bo'ldi, ha? Kelishtirib yo'lida qilib beramiz oluvchilarni, xaridorlarni. Yetuk bo'g'az bu, teng bo'ldi. Buray 20. Yani en oldan başladı, orkalar yeni soruyor. Hemen yuvaş eken ama onlar. Hemen yuvaş. Aparat kılıp, yakıyoruz yine okunacağım. Doğru, doğru. Yani. Ahri gibi mi bu? Bu yedi bu kaldı yani. Aha. Kurtun çıkarınca. Mesela soğuydu gene gene. 16'da vergen, oldun gelerdi. Aha. Bir yan bir 20 kun bura gelmiyor. Nerede yes, var değil. Hemen sigara çekin. Cem turu adam kare. Yok yaptı bugün. Aldın gitti bala seyir ki turgen. Bu kadar turgen değil mi? Yaşı bir adam. Ne işte suki bir adam bunu? 15 tane. 15 litre suki bir adam. Bu mal köp bir adam. Lakin şimdi daha dalı şartı da bir yürgen sütüne tutat. Şimdi bir ağın ağızda değil mi? Bakış gen bağlı. Bakış gen bağlı. Lakin bana zatas gelerek. Zapaslar yaxshi. Beradigan zo'r ekan molaga. Bu necha pul? 13 million so'rayapmiz. 13 million so'm. Mana shunaqa gaplar, hurmatli tomoshabinlar, hammasi arzon mollar, ko'rib turganlaringizdek narxlari chiroyli va mollar sifatli, yuvosh. Qaysi boylab, unaqa-naqa qilib sog'ladigan mollar, xonadonlarni o'ynab qilib ta'minlaydigan mollar. Chiroyli mollar ekan. Vodiylarga, oblastlarga bo'ladigan bo'lsa, mashinaga yotash beramiz, ortib berish, shunaqa tomonlardan bexavotir. Bo'ldi, bo'ldi. Shunaqa gaplar hurmat bo'lsa, mana videoni tugatamiz. Hammaga omad, ishlaring rivoj, kelaveringlar, mana charchamanglar. Qayerdan mol olsalaringa, mana sinab ko'rib, yedisini ko'rib, sog'lik bo'lsa, sog'ligi bo'lsa, sog'ib ko'rib ham olishingiz mumkin, qayerdan olsangiz ham. Ertaga kasal bo'lib qoldi, u bo'ldi, bo'ldi, deb yurmaysiz. Kun sotgandan keyin mana issiqlash bo'ladi mollarda. Hozir bu mollar uzum ashdi, mana shu sharoitlarga o'rgangan, issiq sovuqga mana moslashib ketaveradi. Mollarga nima qilib yurgan mollar, o'zimizning mesnik mollarda chatishgan. Chidam beraveradi, kasalliklarga ham chidamli. Xudo xolasa. Kelaveringlar, hammaga omad, ishlaringiz rivoj, charchamanglar.